Assalomu alaykum hammaga, hurmatli opa singillarimiz. Sizlarga bitta eslatma aytib o'tib ketaman. Bu yerda 4 metr, 5 metr, 6 metr har xil qolgan pardalarimiz bor, laxtaylar. Narxiga ahamiyat beringlar. Bu yerda 80 ming, 100 ming, 50 ming, 60 ming sotilgan pardalar bor. Hammasi xohlaganingizni olib ketaverasiz. Metri 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan bunaqa etakli pardalar beraman. Hurmatli opa singillar, ko'ringlar. 20 ming so'mdan beraman shunaqa etakli pardalarni. Gullarini qaranglar. 20 ming so'mdan olib ketinglar, ulgurib qolinglar. Ko'p, o'tayam seroq bunaqa pardalarimiz. 20 ming so'mdan qilib beraman. Ichida 15 ming so'mligi ham bor, ularda 15 ming so'm, 10 ming so'mligi ham bor. Lekin aksari eng kami 50 ming sotilgan pardalarim ichida. 20 ming so'mdan qilib beraman. Mana yerda ham bor. Laxtay hammasi 20 ming so'mdan metrini olib ketaverasizlar mana. Etakli tul bu ham, bu ham etakli tul. Hammasi etakli tul. Qalinlarida ham laxtaylari bor. Pombaxtlarni 15 mingdan berib yuboraman. Bunaqa gulli pardalarimizni ham 30 ming so'mdan berib yuboraman. Жемчуг li parda, panular. Ulgurib olinglar. Kimga kerak bo'lsa, Xudo xolasa olib ketaverasizlar. Metrini 20 ming so'mdan qilib beraman. Pardani ko'ringlarchi. 100 ming so'm, 90 ming so'm sotganmiz bu pardani. 20 ming so'mdan qilib beraman. Bemalol kelib olib ketaverasizlar.